ana mazza qilib ishlayapmiz Allohga shukr o'z xohishimizga. U soat 10, 11 ga bir chiqib ishga shuni bilan gartek qimirdab qo'yamiz, ishlaymiz. Yana mana shu kechroq uy egalari shu birta ayol kishi, birta kamper tamom yoshi olmuşlarga borib qolgan shu ayol keladi faqat tamom. Xo'jayinlari haftaga shanba kuni bozor kuni keladilar. Boshqa vaqti yo'q buni. Xudoga shukr, hammayoq o'z xohishimizga. Xudoga behisob shukr. Yana bir bor hammalaringizga kattakon rahmat, Sayyora opa, Feruza opa sizlarga. Sog' salomat bo'lingizlar iloyim. Mana shunday yerga keyin yana bittaga bir mashinnik Jahongir deganlari chiqib qolgan. Sayyora opamni nimalarini qo'yadi ekan. O'zigini nimasiga Telegrammi, nimalariga, YouTube'larga Sayyora opamni suratlarini qo'yib chiqib yolg'ondan pul olishdi, nima qiladi ekan. Pul beraman desa hech kim ishonmasin. Hech kim zinhor hech yerga yo'q. Pulni oldindan to'lab, undan keyin ishga olib borish. Bizda o'zimiz bir marta emas, 3 marta aldanib 3-4 yerga pul to'ladik. 3000dan, 6000dan to'ladik, 12000. Ana 1,5 ming rubldan to'ladik bir yerga borib 3000 o'rislarni fermasiga. Yolg'on, hammasi yolg'on. Biz mana shu sadaf fermasi haqiqiy, haqqoniy. Biron yolg'oni yo'q. Oldindan olib borib uchrashtirdi mana shu yerga olib kelib. YouTube'ga ham bilsalaringiz agar kechqurun soat 11 ga kelganmiz. Mana shu yerga olib kelib uchrashtirib, xazayka bilan, uy egasi bilan gaplashib, hamma yoqdi mana olib kelib qo'yib ketdi. Kattakon rahmat bularga. Alloh rozi bo'lsin. Mana shunday yerlarga sizlar ham mazza qilib ishlayman desalaringiz. Misol kelib mana sadaf fermasiga murojaat qilsalaringiz inshaalloh yaxshi yerlarga ishga qo'yadi sizlarni. Xudo xolasa biror bir kishi noumid qaytgan yo'q. Mana ko'zim bilan ko'ryapman. Hamma shu kimni ishga murojaat qilganmisa olib borib qo'yyapti. Kerak bo'lsa olib borib gasnisalarga joy qilib joylari yo'qligidan olib borib gasnisalarga joy qilib olib borib ishga qo'yyapti. Kattakon rahmat. Umri uzoq bo'lsin, yuzlarga kirib yursin, hech kasal bo'lmasin. Alloh doim farzandlarining rohatini ko'rsin bularni. Sog' salomatlik hammalaringizga. Mana shunday yerlarga mazza qilib ishlayman desalaringiz, Sayyora opamga murojaat qilib beringizlar. Xudo xolasa sizlar ham mazza qilib ishlaysizlar shunday yerga.